Barcha YouTube kanalimni kuzatuvchilariga assalomu alaykum, azizlar. Bugun judayam oson, tez tayyor bo'ladigan va u darajada murakkab masalliqlar kerak bo'lmaydigan, uyingizda topiladigan oddiy masalliqlardan tayyor bo'ladigan PP brownie tayyorlaymiz. Bu brownie kletchatkaga boy bo'lish bilan birgalikda umuman semirtirmaydi. Qancha iste'mol qilsangiz, shuncha foydali. Agar tayyor bo'lsangiz va izohda keltirilgan barcha masalliqlar uyingizda bo'lsa, birgalikda pishiramiz. Bu shirinlikni o'zim ham uyda tez-tez tayyorlab turaman, chunki u uglevodlardan xoli. Demak, ishimizni boshlaymiz. 120 gramm so'li yormasi, ya'ni овсянка ga 220 gramm qaynoq sut solamiz. So'li yormasi yumshashi uchun 15 daqiqaga olib qo'yamiz. Undan so'ng ushbu masalliqqa 40 gramm kakao, 2 dona tuxum, 2 dona yaxshi pishgan ship-shirin banan solamiz, chunki bananingiz qancha shirin bo'lsa, shuncha сахар заменитель kamroq solishingizga to'g'ri keladi. Bu esa yaxshi. 5 gramm разрыхлитель, 3-4 qoshiq сахар заменитель, ya'ni stevia va birozgina vanilin solib, bir xil massa bo'lguncha blenderda yaxshilab ezamiz, maydalaymiz. Agar sizda blender emas, chopper bo'lsa, unda ham maydalasangiz bo'ladi. Faqatgina bir xil massa bo'lguncha aylantirishingiz lozim, chunki pishganida qumoq qumoq bo'lib qolmasligi uchun. Yaxshilab blenderlaganingizdan so'ng masalliq xuddi shunday ko'rinishda bo'lishi kerak, ya'ni suyuqligi. Masallig'imiz tayyor bo'ldi. Endi xohlagan qolipingizni yog'laysiz yoki pergament qog'oz bo'lsa, pergament qog'oz solib masalliqni quyasiz va albatta 180 darajada qizdirilgan gaz pechiga 40-45 daqiqaga qo'yasiz. Bu sizni gaz pechingizni qay darajada yaxshi pishirishiga bog'liq. Gaz pechiga qo'yganingizdan so'ng 20 daqiqada biroz pp desert qotadi va shu payt olib ustiga yong'oq sepishingiz kerak. Nega boshida sepmadim? Boisi, boshida sepsangiz, yong'oqlar ichiga cho'kib ketadi. Bizga esa yong'oq ustida chiroyli bo'lib, bezak berib ham foydali bo'lib turishi kerak. Ichiga cho'kib ketsa, u nam tortib qoladi va yeganingizda sizga u darajada yoqmasligi mumkin. Yong'oqlarni sepib bo'lganimizdan so'ng desertimizni oxirigacha pishirib olamiz, ya'ni gaz pechiga qo'yamiz. Ko'rinishi judayam chiroyli, mazasi esa og'izda qoladigan, foydali jihati judayam ko'p bo'lgan, umuman semirtirmaydigan pp desertimiz tayyor. Ko'zni yana ham quvnatishi uchun ustiga eritilgan shokolad solamiz. Men odatda qora shokoladdan foydalanaman, ya'ni kakaosi 70% dan yuqori bo'lishi kerak, shundagina u foydali bo'ladi. Mana, azizlar, ko'rib turganingizdek, judayam oson tayyor bo'ladigan va uydagi bor mahsulotlardan pishirsa bo'ladigan pp browniemiz tayyor bo'ldi. O'zimiz ham yeb ko'ramiz, dasturxonga tortamiz va yerliklarga ham ulashib qo'yamiz. Hurmati bilan, Qunduzxon Abdullayeva. Desert yoqqan bo'lsa, layk va izohlarda fikringizni kutaman.